Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, Optom markazi inshaalloh dastlabki jarayoni. Optom markazining barcha mahsulotlarini manzilingizgacha bepul, ya'ni tekin yetkazib beramiz. Bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilaverasizlar. Bizda taxta skameykalarimiz bor, uzunligi 2 metr bo'ladi. Gruntovka laklarigacha sepgan bo'lamiz. Inshaalloh sepilgan va dastavka viloyat markazidan viloyat chekkasidan farqi yo'q, manzilingizgacha bepul yetkazib beramiz. Narxi 2 300 000 so'm. Aynan Optom markazi mijozlari uchun gulli gulsizni narxini bir xil qilib beramiz. Bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qiling yoki Telegramda yozishingiz ham mumkin. Konteyner temirlarning har xil mahsuloti bu o'choqlar narxi 150 000 so'mdan boshlanadi. Bularda ham har xil razmerlari bor. Razmerga qarab narxi o'zgaraveradi. Lesa arendaga prokatga desangiz, lesalargacha bor inshaalloh. Hammasi dastlabkasi bepul. Lotka ko'llar uchun narxi 1,5 million so'mdan boshlanadi. Barchasida suv turadi. Butun umuman suv kirmaydi. Oxirlarimiz narxi 200 000 so'm, aravalar narxi 400 000 so'mdan boshlanadi. Bularda ham hech qaysiga suv kirmaydi, ya'ni teshiklari yo'q inshaalloh. Garantiyasigacha berib, manzilingizgacha bepul yetkazib beramiz. Stol stullarda ham lola fason, kreslo fason, kromka, shtapik hammasidan bor. Narxlari 850 000 so'mdan boshlanadi. Bularda ham stuldozi ham bitta komplekt ham sotilaveradi. Bemalol Optom markaziga tashrif buyurishingiz mumkin yoki pastdagi nomerga telefon qilsangiz, manzilingizgacha bepul, ya'ni tekinga yetkazib beramiz.